Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Aynan, xudo xohlasa, заказ eshiklarimiz ham tayyor bo'ldi. O'zingiz ko'rib baho beraverasiz. Baholarimga keladigan bo'lsa, bularni kvadrat metrini 950 ming so'mdan sizlar uchun, shu xalqimiz uchun aytib beramiz. Sifatine garantiya. Kimda kim shu videoni ko'rib telefon ursa, bir eshikni добор i бесплатный bo'ladi. Mana добор kerakmidi desa, zal uyine bir dana eshik, ikki eshik olami, yarim eshik olami, ishinden aynalisini бесплатный qilib beraman bir dana eshikni. Shu videodan telefon urdik ustasilar. Aynasiz bo'ladigan bo'lsa, добор ni qilib beramiz. Ina bularimiz oddiy variant. Bularni kvadrat metrini 750 ming so'mdan qilib turibmiz. Xudo xohlasa, bular ham talabga javob beradigan garantiyali narsa. Buni ham garantiya beramiz. Garantiyasini 5 yil, xudo xohlasa. Ina bularimiz yangicha stilda, klassik usulda. Endi zamoklar ham original, 5 tipli zamok, zamoklar ham sifatini yomon emas, yaxshi. Korona eshiklar ham klassik usulda. Двойной штапик deb aytiladi. Buni kvadrat metrini 1 million 200 dan qilib o'tirib. Bu narsani ham sizlar uchun arzonlatdik. Buni kvadrat metrini 1 milliondan qilib beraman. Yana ko'proq eshik buyuraman degan xaridorlarimiz, klientlarimiz uchun undan ham kelishib beraman. Buni ham kelishib beraman. Ko'proq bo'lsa, штук bilan so'rasharamiz, штук bilan so'rasharamiz. Xudo xohlasa, hamma narsasini sifatli, garantiyali, краска lari ham yuvganda, siyirganda rangi o'chib qolmaydi. Chetini nashiklari ham o'zini tovaridan qirilmaydigan qilib beramiz. Xudo xohlasa, ko'rib baho berib boraverasizlar. Eshiklarimizni sifatlarini ko'ringlar. Endi bunda yana bir toza stilimizda chiqqan eshigimiz bor. Bu oddiy variant, oddiy o'yma, lekin klassik usulda o'yilgan bor. Угол chiqarib, bor. Oq laminatdan kumush urib ishlangan, kumush цвет sepilgan, краска sini kumush deb aytamiz. Laminatini oppoq цвет, матовый, kirilmaydi. Bu ham garantiya. Zamok ham haytek, o'zini qo'shadi, haytek deb aytiladi. Zamoklar ham 5 kilitli, garantiyali evet. Kirilmaydi, bu ham garantiyali. Yana kilit kirib ketdi. Yana hech yeri kirilmaydi. Любой xonadonni tavsiya qilamiz xalqimiz uchun. Bir dona layk bosib, xudo xohlasa, kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar. Sizlar uchun hamisha xizmatdamiz. Hammamizda shunday sifatli eshiklar, shunday bir xonadonlarimizda qo'shira eshiklar qo'yish nasib etsin.